Kokna va Boqiy Samarqand shu yilning 7-8 sentyabr kuni oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash masalalari muhokamasiga qaratilgan yana bir xalqaro doiradagi yirik anjumanga mezbonlik qiladi. Dunyoning 30dan ortiq mamlakatlarining 2300dan ziyod ekspert va mutaxassislari ishtirok etishi kutilayotgan nufuzli tadbir oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash sohasidagi muhim masalalarni muhokama qilish, zarur chora-tadbirlarni ishlab chiqish va davlatlarning o'zaro tajriba almashishi uchun muloqot maydoni vazifasini o'taydi. Ayni kunlarda Samarqanddagi xalqaro turizm markazida mazkur nufuzli anjumanga qizg'in hozirlik ko'rilmoqda. Shuningdek, forum doirasida bir qancha shartnomalar ham imzolanib, yakunda Samarqand deklaratsiyasi ham qabul qilinadi. Ta'kidlash joizki, ushbu xalqaro tadbir dunyo mamlakatlari oldida turgan muhim masala, oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash borasidagi chora-tadbirlarni jadallashtirish, yechimlarni muhokama qilish, shuningdek, agrar sohadagi yutuqlarni targ'ib qilish va o'zaro tajriba almashishda alohida ahamiyat kasb etadi. Unda 30dan ziyod mamlakatlardan vazirlar va diplomatlar, shuningdek xalqaro tashkilotlar, moliya institutlari, Shanghay hamkorlik tashkiloti, iqtisodiy hamkorlik tashkiloti, Jahon banki, Islom oziq-ovqat xavfsizligi tashkiloti, Osiyo taraqqiyot banki va boshqa yirik tashkilotlar vakillari ishtirok etishi kutilmoqda. Prezidentimizning tegishli farmoyishlariga asosan Samarqand shahrida oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash bo'yicha xalqaro konferensiya tashkil qilish bo'yicha tashkiliy guruh tuzilgan. Bugungi kunda ushbu guruh FAO xalqaro tashkiloti bilan hamkorlikda barcha tashkiliy ishlarni amalga oshirmoqda. Bundan tashqari konferensiyada ishtirok etuvchilarga qulaylik yaratish bo'yicha elektron tizim orqali ro'yxatdan o'tkazish va alohida call center tashkil etilgan. Konferensiyada ishtirok etishini bildirgan mehmonlarimiz o'sha elektron tizim orqali ro'yxatdan o'tishlari va shu call centerga tunni kun ishlovchi call centerimizga qo'ng'iroq qilib o'zini qiziqtirgan savollarga javob olishlari mumkin. Konferensiya doirasidagi muloqotlarda O'zbekiston qishloq xo'jaligi sohasini isloh qilish bo'yicha erishilgan yutuqlar taqdimoti o'tkazilib, bilim va innovatsion yechimlarni yo'lga qo'yish uchun jahon hamjamiyati tajribasidagi yutuqlarni ommalashtirish masalalari ham muhokama qilinadi. Investitsion forumda biz 2 milliard dollardan ortiq yangi istiqbolli loyihalar bo'yicha hujjatlarni imzolash bo'yicha ishlarni amalga oshirishni o'z oldimizga maqsad qilib qo'ydik. Hozirgi kunda FAO tashkiloti bilan O'zbekiston orasida 66 ta loyihamiz mavjud bo'lib, buning umumiy qiymati 70 million dollarni tashkil etmoqda. Va bu 66 ta loyihani 50% loyihalar bo'yicha hozirgi kunda ishlar amalga oshirilmoqda va bu forum doirasida biz bu loyihalarni yanada kengaytirishga kelishib olishni maqsad qilib oldik. Xalqaro konferensiyaning muhim jihatlaridan biri shundaki, uning doirasida O'zbekistonning agro-oziq-ovqat sohasida erishgan yutuqlarini namoyishiga bag'ishlangan oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashga yangicha yondashuvlar ko'rgazmasi tashkil qilinadi. Ilmiy va ta'lim doira vakillari uchun xalqaro qishloq xo'jaligi tadqiqotlari bo'yicha maslahat guruhi bilan birgalikda 150 dan ortiq xorijiy olimlar ishtirokida qo'shma ilmiy loyihalarni amalga oshirish maqsadida davra suhbati tashkil etiladi.